O'zbekiston bosh vaziri kim? A. Abdulla Qurbonov, B. Abdulla Qodiriy. Steve Jobs Facebook'ni necha pulga sotmagan? 1 milliard dollar, 100 million dollar. To'ppa to'g'ri. Bugun biz ovga chiqdik. Yoshlarga kitob ulashamiz. Gitler 1941-yilda nega germaniyalik Adolfga qarshi jang qilgan? A. Hokimiyatni qo'lga olish uchun, B. Germaniyani qo'lga olish uchun. Hokimiyatni qo'lga olish. To'ppa to'g'ri, gap bo'lishi mumkin emas. Filmlarning qaysi biri Umar Xayyom tomonidan suratga olingan? Panoh yoki tashlandiq? Tashlandiq. To'ppa to'g'ri. Hozirgi kunda O'zbekiston bosh vaziri kim? A. Abdulla Qurbonov, B. Abdulla Qodiriy. Abdulla Qurbonov. To'ppa to'g'ri. Lola Yo'ldosheva qaysi filmidagi roli uchun Zulfiya mukofotini olgan? Baron filmi, Abdullajon filmi? Abdullajon. Abdullajon, shakarsan, shakar. To'ppa to'g'ri. Samarqanddan Toshkentga samolyot 1,5 soatda boryapti, qaytganda esa 90 minutda. Savol: nega borganda 1,5 soat, qaytganda 90 minut? A. Qaytganda samolyot almashyapti, B. yo'lda zapravka qilyapti. Samolyot almashadi. To'ppa to'g'ri. 2022-yilda O'zbekistonda rassomoshga tekin bo'lgandan so'ng qaysi mashina turi eng ko'pi kirib keldi? BMW, Mercedes. BMW. To'ppa to'g'ri. Shashka va shaxmat bo'yicha chempionimiz Bahodir Jalolov nechinchi yilda chempionlik unvonini olgan? A. 2012, B. 2022. 12. To'ppa to'g'ri. Steve Jobs Facebook'ni necha pulga sotmagan? 1 milliard dollar, 100 million dollar. 100 million dollar. Top patora. Maşallah.